Allah Teala həmə həməmizin özün haqq yolu da sabit qadam qısın, özüden özgəyə muhtaç qılmasın. Azizlər, mənə inşallah kerim cüdə kəttə bir işdi başıda türüb biz azizlər mənə tümməsdən Allah razı olsun. Həmmə kimdir özünü halatıdan kep çıxıb başlanışıqə mənə bunu abdurin deyib, mənə məsidimizin kuruluşluqə ihsan başlangan. Mana yig'yapti biz alhamdulillah o'sha mutasaddi bo'lgan hojibolarimizga olib kelib beryapti. Kimlardir o'zimizga ham olib kelib beryapti. Mana shu ishda bo'laylik chunki hali qilishimiz kerak bo'lgan ishlar orqada olishimiz kerak bo'lgan bir ikkita do'konlar bor. Mana shuning uchun g'ayrat qilaylikki ertaroq mana shu yaxshi kunlarda mana issiq kunlardan foydalanib qurilishlarimizni boshlab ertaroq bir tugatib olishlikni Alloh bizga hammamizga muvaffaqiyat bersin. Ehson berganlarga Alloh ikki dunyo saodatini bersin. Ehsonni niyat qilganlarga Alloh muvaffaqiyat bersin. Hamma-hammasiga Allohim dunyo va oxiratda ulug' ajr savoblardan bahramand qilsin. Abuar.